Yurtboshimiz e'tirof etganlaridek o'tgan davr mobaynida butun turkiy dunyo tarixida chuqur iz qoldirgan jadidchilik harakati, ma'rifatparvar ajdodlarimizning faoliyati, ularning boy merosini doimo tadqiq va targ'ib qilish bizning ustuvor vazifamiz. Ayni shu mavzular bo'yicha Muqimiy nomidagi musiqali davlat teatrida o'zbek adabiyotining yorqin va zabardast namoyandalaridan biri bo'lgan Usmon Nosir hayoti va ijodiga yo'g'rilgan spektakl namoyish qilindi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari ishtirok etgan ushbu tadbir organ xodimlarining ma'naviy va madaniy hordiq olishini ta'minladi. Mahoratli aktyor va aktrisalar jamoasidan qo'yib berilgan sahna ko'rinishida adibimizning mashaqqatli davrda yurt ravnaqi uchun qo'shgan ulkan hissasi, vatanga bo'lgan muhabbat, fidokorona mehnati to'laqonli aks ettirib berildi. Jadid bobolarimizdan biri bo'lgan Usmon Nosir haqidagi spektakl namoyish qilindi. Ushbu spektakldan xodimlarimiz o'ziga jadid bobolarimizning vatanimiz ravnaqi, uning mustaqilligi yo'lida boshidan kechirgan fidoyiliklari haqidagi taassurotlardan o'zlariga hayotiy ibrat oldilar. Shundan so'ng o'zining xizmat vazifasini sidqidildan bajarib kelayotgan bir necha xodimlar taqdirlandi. Ular orasida fuqarolik burchini to'laqonli his qilib, aholimiz tinchligi va osudaligiga hissa qo'shgan fuqarolarga ham tashakkurnoma va esdalik sovg'alari topshirildi.